qiladi. Politsiyachilar qizni aqldan ozgan deb o'ylashadi va ruhshunosga borishini aytishadi. Eshli ruhshunosga borib, barcha bo'lgan voqealarni aytib beradi. Ruhshunos unga yaxshilab uxlab olishi uchun dorilar yozib beradi. Eshli uyga qaytib Bender bilan uchrashadi. Ular birgalikda bir-biridan bo'sa olishganida xonaga proksi kirib keladi va bir necha kun ota-onasini ko'rib kelish uchun ketayotganligini aytadi. Tunda proksi Eshliga onlayn qo'ng'iroq qiladi. Eshli unga javob berdi. Shunda proksi Zen qo'ng'iroqqa javob bermayotganligini aytib, undan xabar olish kerakligini aytadi. Qiz Zenni uyiga kelib eshikni taqillatadi, lekin hech kim chiqmaydi. Eshik ochiq edi. Shu sabab Eshli xonaga kiradi va yerda o'lib yotgan Zenni murdasini ko'radi. Kompyuter ekranida esa kular yuzni aksi turgandi. Eshli ekranni sindirib, xonadan chiqib o'z uyiga qaytib keladi. Onlayn chatda uni kutib turgan proksiga Zenni o'lgan ekanligini aytadi. Shunda xonaga kular yuz keladi va Eshlini ta'qib qila boshlaydi. Zen o'z xonasiga kirib oladi. Shunda uning orqasidan bir nechta kular yuzlar kirib kelishadi. Ulardan qochmoqchi bo'lib Eshli o'zini oynadan tashqariga otadi va yerga tushib, o'sha yerda halok bo'ladi. Shunda kular yuzlar o'z niqoblarini yechishadi. Ulardan biri Zen edi. U ekran yoniga kelib, proksiga ish bitganini aytadi va internetda endi mashhur bo'lamiz deydi. Proksi nima uchun bunday qildi deb so'raydi. Shunda Zen, men buni sizning chatingizda qildim deb hazil bilan yozadi va birdan proksining yonida haqiqiy kular yuz paydo bo'lib, uni o'ldiradi va Zenga xayr deb kompyuterni o'chirib qo'yadi. Shu bilan film o'z nihoyasiga yetadi.